Assalomu alaykum. Futbol Ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Manba Shomurodov Roma bilan 5 yillik shartnoma imzoladi. Hujumchi Eldor Shomurodov Roma a'zosiga aylandi deb xabar beradi Insider Nicholas Kira. O'zbekistonlik 26 yoshli futbolchi Rim klubi bilan 2026-yilgacha mo'ljallangan shartnoma imzoladi. Roma hujumchini dastlab 2.5 million yevroga ijaraga oladi va mavsum yakunida 17.5 million yevroga to'liq sotib oladi. Genova keyingi transferdan 10% ulush oladi. Ma'lumot o'rnida Shomurodov o'tgan mavsum A-seriyada 31 ta bahsda 8 ta gol urgan. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. La Liga rahbari Messining shartnomasi haqida: u Barsada qolishi uchun qoidani o'zgartirmoqchi emasmiz. La Liga prezidenti Javier Tebas Barcelona Lionel Messi bilan shartnoma imzolash uchun hech qanday imtiyoz berilmasligini ma'lum qildi. Barcelona rahbariyati bilan Messining masalasini muhokama qilib, jamoaning bu boradagi ishi qanday kechayotganligiga qiziqqandim. Ularning fikricha u ketadi yoki qoladi, ammo maoshini kamaytirish aniq. Menda bo'lgan yagona ma'lumot shu. Biroq turli gap-so'zlarni oldini olib aytishim mumkinki, biz Messi klubda qolishi uchun qoidalarni o'zgartirish haqida gapirayotganimiz yo'q, deya Tebasning so'zlarini keltirmoqda Marca nashri. Ma'lumot uchun Messi roppa-rosa bir oydan buyon erkin agent sanaladi. 30-iyun kuni Lionelning Barsa bilan shartnomasi yakuniga yetgan bo'lsa-da, klub jamoadagi maoshlar uchun xarajatlar sistemasini qisqartira olmayotgani sababli La Liga Kataloniya jamoasiga yangi o'yinchilarni ro'yxatdan o'tkazishga ruxsat bermayapti. Bo'rilarning Atleti APLning boshqa klubiga yo'l olishi mumkin. Wolverhampton yarim himoyasi Adama Traore o'z klubini o'zgartirishi mumkin. 25 yoshli ispaniyalik futbolchiga aynidan Leeds klubi jiddiy qiziqish bildirmoqda. Bu haqda Goalcom nashri xabar bermoqda. Traorening bo'rilar bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilda yakunlanadi. Kelishuvni uzaytirish borasidagi muzokaralar aynidanda to'xtab qolgan. Wolverhampton o'z yarim himoyasi uchun 30 million funt sterling so'ramoqda. Eslatib o'tamiz, Adamani avvalroq Liverpool o'z safiga qo'shib olish mumkinligi haqida xabarlar tarqalayotgan edi. Arsenal hujumchisi Atletico futbolchisiga aylanishi mumkin. Arsenal klubi o'z hujumchisi Alexander Lacazette'ni sotib yuborishni rejalashtirmoqda, deya xabar bermoqda AS nashri. Manbaning ma'lum qilishicha, kanonilar fransiyalik hujumchi uchun 17 million yevro so'ramoqda. Ayni damda Atletico Madrid unga qiziqish bildirmoqda. Eslatib o'tamiz, 30 yoshli futbolchi yakunlangan mavsum APLning 31 ta o'yinida maydonga tushib, o'z hisobiga 13 ta gol va 2 ta assist yozdirib qo'ydi. Altesco qiziqayotgan Lautaro borasida Inter bir qarorga keldi. Inter klubi o'zining argentinalik hujumchisini saqlab qolishni rejalashtirmoqda. Jurnalist Nicolas Kiraning ma'lum qilishicha, Nerazzurri Lautaro Martinezni sotmaydi. Hatto 2023-yilgacha bo'lgan shartnomasini uzaytirmagan taqdirda ham 23 yoshli futbolchiga Atletico Madrid qiziqish bildirmoqda va unga 50 million yevro taklif qildi. Biroq Milan klubi Lautaro uchun 80-90 million yevro talab qilmoqda. Eslatib o'tamiz, hujumchi o'tgan mavsum A seriyaning 38 o'yinida maydonga tushib, o'z hisobiga 17 ta gol va 6 ta assist yozdirib qo'ydi. Demak, bu kim loyihamiz davom etadi. O'tgan galga qahramonimizni topishga muvaffaq bo'lgan barcha futbol ishqibozlarimizni tabriklab qolaman. Ha, bu haqiqatan ham Xabi Alonso edi. Birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bergan 5 ta futbol ishqibozlarimiz bilan tanishing. Endi esa keyingi qahramonimizni kutib oling va tezlik bilan to'g'ri javob berishga harakat qiling. To'g'ri javoblar keyingi dasturlarimizda. Hammaga omad tilab qolaman. Perez Azarga ishonadi. Real va Belgiya terma jamoasi futbolchisi Eden Azarning kelajagi nihoyat hal bo'ldi, deb xabar beradi jurnalist Fabrice Romano. Manbaga ko'ra, Eden Azar qirollik klubida qoladigan bo'ldi.
Real rahbariyatining fikricha Ancelotti boshchiligida futbolchi o'z formasining eng yuqori cho'qqisiga chiqa oladi. Perez bunga ishonmoqda. Eslatamiz, qaymoqliklar Azarni 2019-yilda 115 million yevro evaziga sotib olishgan edi. Biroq 2 mavsum davomida belgilik jarohat tufayli faoliyatining yarmidan ko'pini o'tkazib yubordi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.